Tushmanglar, iltimos. Karta raqamlaringiz bor a? Bor. Voy, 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 Sulton akam, assalomu alaykum. Легенда Sulton Sulaymonim meni. Assalomu alaykum. Как, Замира? У тебя как роль, у тебя как помощь, уже все. Мне, короче, говорю, меня как старт уже. Спасибо большое. Все, желаю крепкого вам здоровья. Да, bo'ldi, как tomosha. Voy, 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 ey! Assalomu alaykum, Sulton tog'am! Amir 511! Voy, meni qattiqlarim, Alloh rozi bo'lsin. Qadaminglarga hasanat. Mustafa tog'am, Alloh rozi bo'lsin. Barcha yig'ilgan донатор og'alarim, barcha yig'ilgan донатор opalarim. O'zimni tog'am, Amir tog'am! Rahmat, hammalarga rahmat. Rahmat, rahmat, borlaringga shukur, rahmat. Ye, Alloh rozi bo'lsin. Allohdan ajrini olinglar. Mendan qaytmasa ham, shu insonlardan qaytmasa ham, Allohim sizlarga ajrini bersin. Opajon, karta raqamingiz bormi? Salih братан! Mashalloh! Alex tog'am. Karta raqamingiz, juda ham bir yaxshi insonlar yig'ilishibdi. Alloh rozi bo'lsin barchalaridan. Iltimos, agar bo'lsa karta raqamingiz, aytib boshlasangiz. Papay tog'am! Mashalloh! Yo-mayo! O'zimni tog'am! Alloh rozi bo'lsin. Akalar, menga emas. Akalar, menga emas. Shu qizchamizga qo'ldan kelgancha sovg'ani, ehsonni, mayda kichigi bo'lmaydi. Yordamga o'ta muhtojligi uchun, mana shu qizchamizda bir hayotga saqlab qolish qo'limizda bo'lganligi uchun olib chiqdim. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Hali ehsonimiz boshlanmasdan shuncha yordam beryapsizlar. Xudoni o'zi sizlarni ishlaringga rivojini bersin. Allohim. Sardor aka, mashalloh. Rahmat. Kattakon rahmat. Tojikiston. Mashalloh, rahmat. Opa, karta raqamlaringizni aytib tursangiz, Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha karta raqamlarga xalqimizdan iltimos qilamiz. Qo'limizdan kelgancha mana shu yerda turgan, yig'ilgan har bitta insonlardan aytib, Ali tog'am! Xush kelibsiz, братан, rahmat. Kimlarni ko'ryapman bugun? Sultonim, Amirim, hammalaringga rahmat, hammalaringga. Jonlaring sog' bo'lsin. Voy! Voyin! Tojikiston, Murad братан, Grinchik! Mashalloh! Ё-моё! Zamira, как эмоция? Круто. Да, bro, thank you so much. Akalar, xalqim, поделиться, поделиться, поделиться. Ko'pdan quyon qochib qutulmaydi. Xalqim, ko'pdan quyon qochib qutulmaydi. Akalar, kimda sovg'asi bo'lsa, menga emas, mana shu qizchamizga, mana shu onaxonni tomonga qarab uringlar. Bir bersanglar, Xudoyim sizlarga ming bersin. Allohim davlatlaringga davlat qo'shsin. Dunyolaring bir martabalaring bundan da ulug' bo'lsin. Hammalaringga kattakon rahmat. Boricha. Ruslan aka, bu tomonga. Jon Ruslan aka, bu tomonga. Tojikiston tog'am, bu tomonga uringlar. Bu tomonga. Adashib menga urmanglar. Bu tomonga uringlar. Opajon, ayting karta raqamingizni. Elon Musk! 98 60. Mashalloh. Black Star! Ё-моё! Ali tog'am! Mashalloh! Borlaringga shukur. Borlaringga shukur, meni akalarim, meni opalarim, barchalaringni Alloh rozi bo'lsin. Bugun juma kuni, bir yaxshi kunida qilayotgan ehsonlaring Alloh dargohiga qabul bo'lsin. Borlaringga shukur, kattakon rahmat hammaga. Borlaringga shukur. To'xtamaymiz. To'xtamaymiz. Qo'ldan kelgan full power! Amir tog'am, Amir tog'am, 511. Bye bye, братан. 500,000. Alloh rozi bo'lsin. 500,000. Mashalloh, mashalloh. 07, братан, rahmat. Opajon, bir marta karta raqam qaytarib oling, iltimos. Hali karta raqam bir ham aytolganimiz yo'q. Bir ham karta raqamda aytolganimiz. Iloji bo'lsa balandroq ovozda. Tojikiston tog'am, Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Barchalaringdan, barchalaringdan Allohim rozi bo'lsin. 98 60 98 60 16 01 16 01 55 32 55 32 05 69. 05 69. Qaysi bank? Sofi. Hamkor bank. Hamkor bank. Hamkor bank. Visa, ha? Visa kartangiz? Yo'q, bu nima, vizani ayting, siz, men viza aytaman bo'lmasam. Yo'q, birinchi viza aytavering, chunki bizni butun dunyodan kuzatishayotgan bo'lishi mumkin. Kimdir Qozog'istonda, kimdir Turkmanistonda, butun dunyodan taylasa bo'ladi. Visa karta ayting iloji boricha. Qancha pul 44 tushganini 66. o'zingiz bilib, o'zingiz ko'rib, videolar orqali aytaverasiz, karta raqam demay aytavering. Xalqimiz ham qo'ldan kelgancha, akalar, opalar, bitta narsa aytaman. Bugun juma, ertaga bir xotira va qadrlash kuni. Ayamanglar, iltimos. Shu bugun bir pachka sigaret chekmasak yoki bitta kola ichmasak yoki bitta qandaydir bir o'zimizni ehtiyojimizdan orttirib bir chiroyli ehson qilsak, qabul bo'layotgan. Alex! Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Barchalaringdan. Shahlo opa, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Qo'ldan kelgancha Defend tog'am, от души. Bitta viza kartangizni takrorlasangiz, вообще ham zo'r bo'laydi. 44 66. Foyon! Rahmat hamma narsaga. 44 66 44 66 14 89 14 89. 44 66 14 80. Yo'q, 44 66. 14 89. Opajon. Hozir yo'q. To'rtta to'rtta ayting, iltimos. To'rtta to'rtta. Men hattoki tushunmayapman hozir aytayotgan katta raqamingizni. 44 66 44 66 14 89 14 89 21 87 21 87 84 72. 84 72. 2. Kim ism familiya chiqadi? Hayitov Bobomurod, turmush o'rtog'imni vizalari. Hayiti Bomurod. O'zingizga tegishli Bomurod. karta, ha? O'zingizga O'zimga tegishli tegishli. karta raqam. O'zimizga. Alloh rozi bo'lsin. Qaysi bank? Ipoteka. Akalar, opalar, karta raqamlar mana aytildi. Iltimos qilaman, bee'tibor bo'lmanglar. Xalqim, qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha bir so'm bo'lsa ham shu qizchamizga yordam kerak. 100 so'm bo'lsa ham shu qizchamizga yordam kerak. Донатор akalarim, донатор opalarim, barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni Xudoyimni o'zi qo'llasin. Barcha mana shu yerda kuzatib turgan xalq. Voy voy voy, Lion, rahmat, Yer opam, от души. Menga emas, menga emas, adashmanglar bu tomonga. Hamil opam, rahmat. Borlaringga shukur. Borlaringga shukur. Borlaringga shukur. Hamma поделиться, to'xtamanglar. Hamma поделиться. Bugun bir yaxshi kun. Qo'limizdan kelgancha ayamanglar, karta raqamga, xalqim, eshitinglar. Qo'ldan kelgancha tashlanglar, qo'ldan kelmagan insonlar duo qilinglar. Karta raqamlarni pastda yozib turinglar, begonanikini yozmanglar. Mana shu aytilgan karta raqamlarni yozib turinglar. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, nasib mashqchamiz tuzalib kelsa, biza yurib ketganini, yaxshi bo'lib ketganini ko'rsak, bo'ldi, bizaga shuni o'zi yetadi, akalar. Mana shu narsani o'zi bizaga общем yetadi, akalar. Jasur! Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Донатор akalarim, донатор opalarim, qo'ldan kelgancha поддержка ni ayamanglar. Xalqim, sizlar ham, iltimos, sizlardan ayamanglar. Jon jigarlar, jon opalar, jon singillar. Boricha bitta harakat qilaylik. Kamini Xudoyim o'zi to'ldirib qo'yaveradi. Muhimi e'tibor, muhimi mana shu yerda yig'ilgan insonlarda ozgina bo'lsa ham e'tibori, xolos. Qolganini kamini Xudoyimni o'zi to'ldirib qo'yaveradi. Iltimos sizlardan, iltimos, karta raqamlarga qo'ldan kelgancha, iltimos, maksimal darajada qo'ldan kelgancha barchamiz, донатор akalarim, musofirda yurgan донатор opalarim, iloji boricha biza mana shu yerda sovg'alarimiz bo'lsa ayamaslikka harakat qilaylik. Kam kamdan qancha bo'lishidan qat'iy nazar mana shu qizchamiz to'g'ri. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin, Turan aka, Alloh rozi bo'lsin. Voyin akam, Sulton akam, 511 Amir akam. Xalqim, xalqim, biza qarab turmaylik, kartaga qarab turmaylik, iltimos. Karta raqam chiqmayapti deb ko'pchilik yozyapti. Opajon, iloji bo'lsa yana boshqa karta raqamlaringizni ham aytavering. Ayting. Qo'ldan kelgancha aytavering. Biza harakat qilamiz. Biz efirdan keyin o'zimizda ham hozir mana shu karta raqamlarga ataganimiz bor, tashlab qo'yamiz. Обязательно. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu yerda yig'ilgan hammadan Alloh rozi bo'lsin. Tepada turgan donator akalarim, donator opalarimga bitta-bittadan hamma подписка bosib qo'ysin. Bu insonlar ehsonga o'z hissasini qo'shyaptimi? Shuncha oilasini rizqidan, bola chaqasini rizqidan shu ehsonlarda faol qatnashyaptimi? Bu insonlar jannatiy. Bu insonlar Elon Musk! Mashalloh! 600 mingga chiqdik, akalar. 600 mingga chiqdik. To'xtamaylik. Iltimos sizlardan. Donator tog'alar, donator opalar, to'xta. Va tog'am, легенда, rahmat. Rahmat. Hamma Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Meni bolam uchun shuncha insonlar qarab turgan ekan. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Ilohim, u dunyoda bo'lganda shu dunyosini ham Allohim Ilohim, aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin, opaginam, aytganingiz kelsin. Boshingiz omon bo'lsin. Xush kelibsiz, Uva tog'am, xush kelibsiz. Alloh rozi bo'lsin. Akalar, donatdan to'xtamaylik. Donatdan to'xtamaylik. Kartaga kim tashlayotgan bo'lsa, Alloh ajrini bersin. Biza endi hozir so'zma-so'z boyagidek qilib karta raqamga qancha tushganligini so'ralmaymiz. Oxirida bitta so'raymiz yoki video orqali qo'yib rahmat aytib qo'ysalar ham bo'ldi. Qo'limizdan kelgancha to'xtamaylik. Ehsonimiz boshlanganiga 15 daqiqa bo'ldi. 15 daqiqa ichida 624 ming donat. Alloh rozi bo'lsin. Давай million, akalar, давай million. Hamma birlashib. Hamma birlashib, mana shu yerda yig'ilgan hamma birlashib qo'ldan kelgancha bu tomonga. Adashib menga taylab yubormanglar. Bu tomonga, iltimos. Iltimos, bitta moneta bo'lsa ham bu tomonga. Bu tomonga qo'ldan kelgancha. Menga emas, mana shu jiyanimizga, mana shu onaxonimizga qo'ldan kelgancha hamma birlashib, iltimos qilaman, xalqim. Toma-toma ko'l bo'ladi. O'ylamanglar, menda she'r yo'q, urmasam uyat bo'ladi. She'r urolmasam boshqa narsa urolmayman. Yo'q. Ehson qilyapsiz. Ehsonni kichkinasi yoki kattasi bo'lmaydi. Qo'limizdan kelgancha millionga qarab harakat qilaylik, iltimos. Ehsonimiz boshlanganiga 15 daqiqa bo'ldi. Yarim soatgacha to'xtamaymiz. Yarim soatgacha qo'ldan kelgancha yig'amiz. Buyog'ini kamini Xudoyimni o'zi to'ldirsin, akalar. Давай, tindirmasdan, поделиться, xalqim, pastda turgan xalqim. Iltimos, karta raqamlarga faol bo'lamiz, tindirmasdan karta raqamlarga qo'limizdan kelgancha 100 so'm bo'ladi, 5 so'm. Ведущий qizlar keldi. Firuzami! Jasur братан. Точка tog'am, rahmat. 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 Sashka akam, Alloh rozi bo'lsin. 700 mingga chiqdik. Mashalloh, rahmat. Kattakon rahmat. Shu kunlarda ehsonlarni ayamasdan mana shu yerda o'z hissasini qo'shayotgan barcha aka uka opa singillarimdan Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Jiyan, xursandmisan? Yig'lamang. Jiyan, yig'lamang. Xursand bo'lishingiz kerak. Yig'lamang. Ulay, qizim, yig'lamang. Sharan qizim, yig'lamang. Siz yig'lasangiz men yig'laveraman hozir. Men o'lagari yig'laveraman. Bir xursandchilikda xursand bo'lib turing. Qarang, shuncha jiyan, qarang, shuncha akalaringiz bor ekan, shuncha opalaringiz bor ekan. Mana shu yerda qarang, sizda 25 ming kuzatib turgan, sizga yordam bermoqchi bo'lgan shuncha xalqimiz bor ekan. Ulay, qizim, yig'lamang, iltimos. Iltimos sizdan, jon qizim, yig'lamang. Ferzaxon, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Shu ведущий bo'lib turib, streamer bo'lib turib, soatlab efirda o'tirsangiz ham o'zingizni rizqingizdan orttirib kelib ehson qilyapsizmi? Allohim sizni martabangizni bundan-da ziyod qilsin. Bundan-da bir martabangiz ulug' bo'lsin. Navruz akam, души, Kostog'im, Xayrulloh. Rahmat. Davom etamiz. Akalar, opalar, to'xtamanglar. Millionga qarab. Millionga qarab. Efirimiz, ehsonimiz boshlanganga 18 minut bo'ldi. Qarab turibman. Roppa rosa 30 minutda yakuniga yetadi. 30 minutda yakuniga yetadi. Qo'ldan kelgancha ayamanglar, iltimos. Opajon, karta raqamlaringizni qayta-qayta gapiring. Qayta-qayta qo'ldan kelgancha. 44 63. Ha, Zamira, музыка. 44 63. 0900. 0900. 35 89. 35 89. 42 55. 42 55. Qaysi bank, kim chiqadi? San SQB chiqadi, Hayit Bomurod xo'jayinni viza kartalari bu ham. Ha, yetib. Ha, xo'jayinizniki. Xalqim, поделиться, xalqim, поделиться. Blackstar akam, rahmat. Davom etamiz. Донатор tog'alar, донатор opalar, millionga qarab, millionga qarab, millionga qarab. Qo'ldan kelgancha, iltimos. Xalqim ham qarab turgani yo'q, bilaman. Mana shu yerda kuzatib turgan oddiy xalqim ham qarab turgani yo'q, bilaman. U insonlar ham qo'lidan kelgancha faol, qo'lidan kelgancha aktiv bo'lishyapti. Rahmat. Navruz, братан! Hammalaringizga rahmat. Ey! Alloh rozi bo'lsin. Abdullayev! Mashalloh! Menga emas, akalar, adashib menga urib yuboryapsizlar. Jon jigarlar, adashib men tomonga urib yuboryapsizlar. Bu tomonga. Mana shu qizchamizni xursand qilinglar. Mana shu jiyanimizni xursand qilinglar, tog'alar. Meniki yo'rinda, men o'yinimni qilib ham, tirikchiligimni qilib, ishimni qilib ketaveraman. Shu qizchamiz tuzalib ketsa, men shunaqa xursand bo'laman. Saidaxon, rahmat! Ya mashalloh! Alloh rozi bo'lsin. Hammadan 750 mingga chiqdik. 750 mingga chiqdik, o'g'alar. 750 mingga chiqdik, o'g'alar. To'xtamaylik, iltimos, jon tog'alar. To'xtamaylik, qo'ldan kelgancha, akalar, opalar, qo'ldan kelgancha, qo'ldan kelgancha to'xtamaylik. Qo'ldan kelgancha bu tomonga, adashib men tomonga urib yuborayotgan aka uka singillarim, adashmanglar bu tomonga, iltimos, boricha. Mayli sher bo'lmasin, mayli bir bo'ri bo'lmasin, ot bo'lmasin, tuya bo'lmasin. Qo'ldan kelgancha bitta dona gul bo'lsa ham. Mana shu qizchamizni bitta xursand qilinglar. Millionga qarab boraylik, iltimos. Qo'limizdan keladi, ishonaman. Millionga qarab boraylik, hammamiz birlashgan holatda qo'limizdan keladi. Jon jigarlar, hamma birlashgan holatda bu tomonga. Bu tomonga hammamiz. Gulilolaxon, qanday настроения laringiz? Yaxshimi? Zo'rmi? Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xohlasa zo'r bo'lib ketadi hammasi. Oyni 15 yorug', 15 qorong'i. Mana Xudoyim shu kunga to'g'ri kelgan ekan. O'sha kuni nasibangiz, o'sha kuni rizqingiz yo'q ekan. Men to'g'ri tushundim, siz xafa bo'lmang. Men o'zim ham sal xafa bo'ldim. Menda o'ylab qarasam, baribir biz Alloh oldida oddiy bir bandamiz, oddiy bir qulimizda Xudoyimda aytgani bo'ladi xolos. Allohim shu kunga to'g'ri kelgan ekan, mana shuncha akalaringiz, shuncha opalaringiz sizga yordam beryapti. Barchasidan Alloh rozi bo'lsin. Amir 511. Rahmat, Sardorjon, sizga ham. Alloh rozi bo'lsin. Navruz akam, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh, shuncha inson ehsonga birlashdi. Bunaqasi kamdan kam bo'layotgan narsa. Barchalaringga kattakon rahmat. Davlatlaring bundanda buyuk bo'lsin. Davlatlaring bundanda mo'l bo'lsin. Hech qachon uylaringda kasalchilik bo'lmasin. Farzandsizlar farzandli bo'lsin. Bir dardmanlar dardidan shifo bo'lsin. Hammaga yaxshilik tilaymiz. Voy voy, Borzi akam! 800 mingga chiqdik. 800 mingga chiqdik, xaloyiq. Rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Почти 800 ming akalar, millionga. Ehsonimiz boshlanganiga roppa rosa 20 20, yo'q, 20 emas, 10 19 minut 20 minutga qarab kelyapmiz. 19 minut 20 minutga qarab kelyapmiz. 10 minut qoldi. Akalar, 10 minut qoldi. Opalar, 10 minut qoldi. Ayamanglar, iltimos. Iltimos sizlardan. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, butun Afg'oniston, butun barchalaringni, O'zbekiston, hammalaringdan men mana shunday kallamni, mana shunday boshimni egib turib iltimos qilaman. Men mana shunday egilib turib iltimos qilaman. Shu qizchamiz tuzalib ketsin. Shu qizchamiz tuzalib ketsin. Shu pul bilan bitayotgan ish ekan. Yaxshi bo'lib ketayotgan ekan. Sizlarni duo qilib turganlaring, sizlarni qo'llab turganlaring, mana shu ekranda orqasidan bo'lsa ham qo'ldan kelgancha поддержка qilayotganlaring evaziga tuzalib ketsa. Alaykum! Rahmat hammalaringizga. Rahmat, aka. Rahmat uzoqdan. E'tibor qoldirmagan. Rahmat. Rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Meni akalarim, meni opalarim, bizani kimdirlar yomon deydi. Bizani kimdirlar yomonlaydi, ko'ralmaydi. Nunun! Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Mashalloh, mashalloh. Yetti yot begona. O'zimizni jigarimiz, o'zimizni singlimiz, o'zimizni onamiz bo'lishmasa ham, xuddi o'zimizni onamiz, o'zimizni jiyanimizdek qarab, shuni qizchamizni dardiga sherik bo'lib, o'zini rizqidan, o'zini tashvishdan orttirib qo'llab turgan, mana shu yerda turgan butun донатор akalarim, opalarim, xalqim, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Kim yomon desa deyaversin. Biza yo'limiz, maqsadimiz aniq. Дальше odamlarga yordam berishdan to'xtamaymiz. Xalqimizga foydamiz tekkizishimizdan to'xtamaymiz. Rahmat. Voy voy, delete akkaunt. Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat, kattakon. Millionga qarab ketyapmiz. Millionga qarab. Akalar, opalar, millionga qarab ketyapmiz. Xalqim, iltimos, qo'llashda to'xtamanglar. Kartalarga voy voy voy, voyin tog'am 850 ming. Musulmon rahmat. Zamira. Hozir rahmat. Вот. Иди. Hammalari kuzatib turib shu narsaga Zamira yordam hayron bergan. Do'stlar, Zamira hayron. Вот. Вот. Вау, молодцы. Вау. Ребята, rahmat, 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 rahmat. Это Katta. сильно. Это сильно. Kattakon rahmat. Bizga auditoriya kattakon. Bu qizga ham kattakon rahmat. Mash qiz, opajon, mash qiz, ishonmaysiz, 2 kundan beri xafa edim, bilasizlar sizdan. O'sha kuni chiqolmagan holat tushunmovchilik uchun. Shu qiz meni uxlatgani yo'q. Keladi, qizchaga deydi, qachon yordam berasan deydi, menga aytadi. Qizchaga deydi, qachon deydi, biza deydi yordam beramiz deydi. Nima uchun deydi, sen yordam bermayapsan? Qo'lingdan keladi, nima uchun yordam? Mendan bir kun arazlab yurdi. Kecha ketdim buni oldidan. Dubayga ketdim. Sen deydi ochmading, qizga deydi yordam bermading. Bu xafa mendan, tushunyapsizmi? Gel. Четкий. Сильно, это четко, это очень Zamira, сильно. Borlaringiz Zamira, shukur. спасибо большое. Спасибо большое, Zamira. Borlaringga shukur. Вот. Вот. Akalar, opalar, Sardor, ehson super, qilayotgan Sardor. barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. O'zi ehsonimiz yakunlanishiga nasib bo'lsa, mana bir 8 minut, 7 minut qoldi. Millionga ozgina qoldi. Chiqolmaymizmi? Chiqolmaymiz. Opajon, bitta karta raqamlarni yana qaytarib ayting. Bitta. Xudo xolasa. Bitta ayting karta Vizani raqamlarni. qaytib aytaymi? Viza aytaymi, ipat anaqa qilaymi? Ayting, qanday kartangiz bo'lsa ayting, kimga qanday qulay tashlab yuborishaveradi. 56 14 56 14 Oddiy karta. 68 18 Zero Max 68 18 17 90 17 90 00 32. 00 32. Kim Hamkor chiqadi? bank. Kim? Sobira Hamkor Zilola, bank. men o'tirgan. Men chiqaman, Sobira Zilola. Yana bitta qaytar. Iloji 56 14 68 18 68 18 70 17 90 17 90 17 90 00 32. 00 32. Ey Alloh rozi bo'lsin. Barchalaringdan. Ism, familiya, qaysi bank? Birdan qaytar ayting. Sobir va Zilola, Hamkor bank. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashlayotgan bo'lsa ham bizga qorong'i, kim tashlayotgan bo'lsa ham nasib bo'lsa Allohdan ajrini olsin. Bizdan qaytmasa Xudodan qaytsin. Karta raqamlarga bee'tibor bo'lmanglar. Sababi karta raqamlarga kimdir ozroqgina bo'lsa ham ko'mak qilayotgan bo'lsa, ertaga mana shu qizchamiz tuzalib ketish uchun ko'mak qilishyapti. O'sha million. Ali tog'am, Alloh rozi bo'lsin barchalaringdan. Million o'g'illar, million давай. 3 minut qoldi. Tugatamiz ehsonni. Iltimos, biz yarim soat qo'ldan kelgancha harakat qilishga mana qilyapmiz. Buyog'ini nasib bo'lsa kelgusida ham qilamiz. Nasib bo'lsa kamini Xudodan so'rasin, Xudo to'ldirsin. Biza faqat e'tiborsiz bo'lmagi, mana shu yerda qo'ldan kelgancha qarayapmiz. Nasib bo'lsa mana 1 millionga chiqdik. Voy voy voy, Diyoraxon. Zamira, это аудитория, как СНГ, Туркменистан, Таджикистан, Афганистан, Казахстан, Узбекистан, Turan akam, Rahmat sizlarga. Qirg'iziston, mashalloh. Barchalaringni Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Hammalaringizga Kattakon. Rahmat. Opajon, vizani so'rashyapti. Vizangizni ham bitta ayting. Viza kartangizni ham bitta ayting. 44 66 44 66 14 84 14 89 14. Qarang, opajon, iltimos, tutilmang, chunki ko'pchilik eshitib, eshitmay qolishi mumkin. To'rtta to'rttadan shoshilmasdan qaytaring. 44 66 44 66 14 89 14 89 21 87 21 87. 84 72. 84 72. 2. Hayitov chiqadi? Bobomurod. Hayitov Bobomurod. Saidov Bobomurod chiqadi. Qaysi bank? Hayitov Hayitov, Bobomurod. Hayitov Bobomurod. Ipoteka. Ipoteka bank. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashlayotgan bo'lsa ham Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizga Opamiz sizlarni bir chiroyligina tashakkur. Duo qiladilar, xudo xohlasa. 1 minut qoldi. Akalar, millionga chiqolmaymizmi? Ehsonimiz tugashiga 1 minut yoki 2 minut qoldi. Yarim soatdan uzog'i kerak emas, yarim soatdan uzog'i bo'lmaydi. Biz millionga chiqishni xohlaymiz. Shuncha qildik, million qilolmaymizmi, tog'alar? Million. Million. Qo'ldan kelgancha million. Jon jigarlar, million. Akalar, million. Qo'limizdan keladimi? Ozgina, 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 ozgina. Как один минут закончился как. Через одну минуту Да. закончится Да, сбор. закончился, да. Akalar, Alloh rozi bo'lsin. Martabanglar bundan-da ziyod bo'lsin. Davlatinglar bundan-da buyuk bo'lsin. Rahmat. Hech kimni uyida yomon kun bo'lmasin, tashvish bo'lmasin. Barchalaring topgan tutganlaring to'y tomoshalarga buyursin, yaxshi kunlaringga buyursin. Mana shu yerda kartalarga tashlab turgan, bizani to'g'ridan to'g'ri qo'llab turgan donator akalarimiz, ko'pchilik musofirda yurgan akalarimiz, opalarimiz, boshlaring omon bo'lsin. 1 minut qoldi. 1 minut qoldi. Voy, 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 Bozo tog'om. Mashalloh. Rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. 1 minut qoldi. 1 minut qoldi. Akalar, 1 minut qoldi. Qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha. Rahmat. Alloh- Jiyanim, qandaysiz? Gulilolaxon. Yig'lamang. Gulilolaxon. Rahmat, aka. Вот, Плачет. Плачет, да. Не плачь, говорит Самира. Да. Не плачьте, все будет хорошо. Желаю крепкого здоровья. Yig'lamang ekansiz, Gulilolaxon. Yig'lamang. Yig'lamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Shuncha xalq sizni duo qilyapti. Shuncha inson sizni duo qilyapti. Yaxshi bo'lib ketasiz, qizim. Меня уже сестра есть. John. Сестра есть? Да, это меня сестра. Гулилова? Да, Гулилола меня сестра. У меня сестра есть. Million! O'sha so'rayman, ko'rmaganimiz bilan vaqtingiz olganimiz uchun. Rahmat hammalaringizga, mashalloh. Mashalloh. Hammalaringizga, inson deganlardan hamma rozi bo'lsin, ilohim. Voy, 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 Rahmat voy, hammalaringizga, voy, voy. bolaringizga shukur. Biz uchun kuyib pishganlar hammalaringizga shukur. Sardorjon, sizga, Zamira, rahmat sizlarga. Biza hech narsa Alloh rozi bo'lsin. Biza hech narsa qilganimiz yo'q. Biza Uzr, biz o'sha qo'limizdan kuni kelgancha harakat chiqolmadik. qildik. Biza qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Avvalambor mana shu yerda bizani kuzatib turgan akalarim, mana shu yerda bizani qo'llab turgan opalarim, butun xalqim, donatorlar, sizlar jannatiysizlar. Sizlar jannatiysizlar. Kim nima desa yursin. E'tibor bermanglar. Bizani yaxshiligimizda, bizani mana shunday bir ehson sevarligimizda Allohim bilsa bilsin. Bandasi bilmasa ham Xudoyim bilsin. Rahmat. Barcha kattakon hamma barchaga rahmat. Ali aka, Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Уже Zamira. Что? Тебе спасибо большое. И вам спасибо большое. Katta kattakon rahmat. Kattakon Kattakon rahmat. Уже закрытый. Сбор? Да, Закрылся? Сбор закрылся. Voy, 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 menga emas, bu qizchamizga uramiz, o'g'illar. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Bu tomonga, akajon Sheri братан. Mashalloh. Rahmat, rahmat. Kattakon rahmat. Ha, u O'sha kuni qilolmaganimiz uzr so'rayman. Kechiring, Yo'q, aka. yo'q, uzr so'ramang. Qiz, singlim, hammasi yaxshi. Как? Говорю, вот. У тебя эмоция как? Эмоции. Команда Сардора. Отдельный rahmat, ребята. Вы сильно молодцы. Просто очень-очень крутые. Добрые. С чистым сердцем ребята. Ребятки. Всем от всего сердца. Rahmat, rahmat, rahmat. Kattakon rahmat. Гулилола, вам крепкого здоровья желаю. Rahmat. Спасибо. Молодец, молодец. Akalar, opalar, opajon, qo'ldan kelgancha harakat qildik. Mana shu yarim soat ichida mana shuncha moneta tushdi. Karta raqamlaringizga qancha tushgan bo'lsa, Siz bir chiroyligina xalqimizni duo qilib qo'ysangiz, men hozir 30% menga ham tushdi. Men uni yechaman, unga qo'shib, hozir tushgan, menga tushgan mana shu sizni rizqingizga qo'shib, Zamira bilan birgalikda buni ham atagani bor ekan sizlarga, meni ham ataganim bor, hammasini Mashalloh. kartalaringizga tashlab, mana shu yerga tushgan pulni hammasini sizlarning kartalaringizga tashlayman. Bitta chiroyli meni duo qilib qo'ysanglar, ertaga Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketsa shu qizim bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Qizim, bitta duo bering. Voy, Zamira, voy, voy. Voy, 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 voy. Allohim borlaringizga, Allohim borlaringizga shukur. Sizlarni doim Allohim asrasin. Hammalaringizga katta rahmat. Hozir to'rt ummam kelmayapti. Bu aylanyapti faqat. Borlaringizga shukur. Dunyo turguncha turinglar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Mani qo'llab-quvvatlaganingiz uchun hammalaringizga rahmat. Akalarim, opalarim, mani kuzatib turgan hammalaringizga katta rahmat. Borlaringiz uchun Allohim bundan-da ko'pini bersin. Menga shuncha berganlaringiz uchun. Sardor aka, sizga katta rahmat. Boringizga shukur, aka. Dunyo Ya, sizga turguncha rahmat. Aytganingiz kelsin. Onajon, ayting. Allohim. Hammalaringizga rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlab, bizni bee'tibor qoldirmaganlaringiz uchun ham rahmat hammalaringizga. Shu qizim tuzalib, O'zbekistonga sog' salomat yetib, hech ham dard ko'rmasin. Onalarga qiyin, farzandi bilan sinasi onalarga qiyin. Biz to'kilib bo'lgandik, sizdan umidimiz faqat sizdan edi. Alloh siz bizga yetkazdi. Qiyinchilik bilan bo'lsa ham bizga sizni yetkazdi. Allohim bor, men faqat Allohga ishonaman. Allohimni panohida bo'ling. Ota-onangizga rahmat, Sardorjon. Aytganingiz kelsin. Zamiraga ham rahmat. Zamirajon, Zamira asalim, siz borki, shu inson oldiga turganingiz borki, o'zi bir chiroylida. Men borki, sizlarga havas qildim. Allohim, meni qizim borki, sizda shu ehson beruvchilardan bo'lib yetishsin, ilohim. Aytganingiz kelsin. Ilohim, Alloh panohida bo'linglar. Alloh asrasin hammalaringizni. Hammalaringizni, opalarim, akalarim, iltimos, hammalaringizni Alloh o'zi sizlarni panohida asrab yursin. Mashalloh, meni qizimni Ehsonlari qabul bee'tibor bo'lsin. Musofirda qoldirmasin. yurganlarni boshi omon bo'lsin, opa. Hamma musofirdagilarimizni ham boshlari omon bo'lib, Alloh o'z panohlarida asrab yursin. Aytganingiz Amin. kelsin. Amin. Allohu akbar. Opajon, bizdan rozimisiz? Roziman, Sardorjon, ming ming roziman sizdan. Xudo xohlasa jiyanim tuzalib ketsin. Bizada boshqa hech narsa kerak emas. Mana shu tushgan, o'tkazgan ehsonlar orqali o'z ehtiyojingizga ishlatib, jiyanimizni Xudo xohlasa operatsiyasini tezlashtiringlar. Men sizlarga ertaga обед dan keyingacha aloqaga chiqaman. Biz o'zimiz.